وبعد هذا النظم وهو الأصغر في الفقه سهل واضح ميسر، فاحفظه يا بني واحفظيه بنيتي ولتفهم ما فيه. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. وقف كتابي كيلك وقف نماؤه vakıf lügatta huwa lügat al-habs bir narsani ushlab turish degani shariatda habzul ayni ala hukm mulk al-vakifi va tasadduq bil manfa'a ya'ni shariatda muayyan bir narsani o'zi ushlab turadi bu vakıfni vakıf qilgan kishining mulkida degan hukm bo'ladi va foydasini sadaqa qilgan bo'ladi qarang hanafilarda farqi bor ya'ni vakıf qilgan narsasi mana uy bo'lsa o'sha vaqf kimniki desa vaqf qilgan odamniki deydi lekin foydalanish boshqalarniki xohlagan boshqa odamlar foydalanaveradi lekin jumhurda aytadi vaqf qildimi demak uning qo'lidan o'z o'zidan chiqib ketadi vaqf tamom uniki bo'ladi undan keyin lekin undan odamlar foydalanadi sotolmaydi boshqa hiba qilolmaydi nima qilolmaydi Xo'p, nima uchun vaqf shariat qilingan? Ya'ni vaqfdan maqsad nima foydasi bor? Bu muhtoj odamlar foydalanishi uchun shariatda shariat qilingan. O'sha muayyan narsani o'zi qolishi bilan o'zi turadi-yu muhtoj odamlar foydalanadi. De antakuna tilkal ayn sadaqatan jaril vaqf. Mana shu narsa o'sha vaqf qilgan odamga sadaqa ijoriya bo'lib turadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytlarki, agar inson vafot etadigan bo'lsa, uning barcha amallari to'xtab qoladi. Roza, namoz, zikr, Qur'on, tilovat, hamma amallari to'xtaydi, faqat 3ta narsa davom etib turadi. Agar sadaqa-i joriya bergan bo'lsa, ya'ni vaqf sadaqa-i joriya hisoblanadi. Yoki foydalanadigan ilm tarqatgan bo'lsa. Foydalanadigan ilmdan maqsad nima? Shar'iy ilmmi yoki dunyoviy ilmmi? Ikkalasi ham kiradi. Chunki shar'iy ilm demakda foydalanadigan ilm. Bir kishiga bir kasbni o'rgatib qo'ygan bo'lsangiz, o'sha kasb bilan sizdan o'rgangan kasb bilan tirikchiligini o'tkazayotgan bo'lsa, siz unga nima foydalanadigan ilm tarqatgan bo'lasizda, sizga ajr savob boraveradi. Qanaqa bir halol kasb o'rgatsangiz ham, nima o'rgatgan bo'lsangiz, bu foydalanadigan ilm deyiladi. Yoki bir solih farzand qoldirgan bo'lsa-yu, duo qilsa. Yana qarang, ikkita shart ekan. Farzandi birinchi solih bo'lishligi kerak. ikkinchi shart duo qiladigan bo'lsa, uning savobi borib turadi duolar. Xo'p, vaqfni mulki o'sha vaqf qilingan narsadan qachon ketadi? Ya'ni bir kishi vaqf qilgan bo'lsa, o'shaning qo'ldan mulk ketishlik kerak, qachon ketadi desa, Abu Hanifa da aytgan ekanki, vaqf qilgan kishidan mulk ketmaydi, vaqf mulki ketmaydi, faqat qozi hukm chiqarsagina, bo'ldi, sizni vaqfingiz qabul qilindi deb hukm chiqarilsa, unda uning qo'ldan ketgan bo'ladi. Yoki o'limiga bog'lagan bo'lsa, aytsaki, agar men o'lsam, mana bu hovlimni falonchiga vaqf qilganman, Qur'on tahfizul Qur'onga, madrasaga, yo'q unga vaqf qilganman desa, nima o'shanda o'lishi bilan uning mulkidan chiqib ketadi. Abu Yusuf rahimahulloh aytgan ekanlarki, qaul, o'sha vaqf degan so'zni aytishi bilan aytdi og'zidan chiqdimi mulkdan chiqib ketadi. Masalan deylikki, mana bu uyni men vaqf qildim madrasaga dedi. Shu so'zni aytish bilan uni mulkidan chiqib ketadi, bir qarzdor kelsa sota olmaydi. O'zi foydalanadi. Agar shartda aytsa, o'zi foydalanaman desa bo'ladi. Lekin sota olmaydi. Birovga sovg'a qilib bera olmaydi. Merosxo'rlar undan ola olmaydi. Chunki vaqf bo'ldi, tamom bu Alloh uchun bo'ldi. Abu Hanifada to qozi agar vaqf deb qayd qilmasa mulkidan chiqmay turadi deydi. Lekin Abu Yusuflar bular aytadi ekanki, og'zidan vaqf degan so'z chiqdimi, tamom, vaqf bo'ldi, Alloh uchun bo'lib ketdi. Muhammad rahimahulloh aytgan ekanlarki, mulk chiqmaydi toki vaqfga bir vali boshliqni saylab, o'shanga topshirsagina chiqadi deydi. Buni xuddi vaqfni hibaga o'xshatgan ekan Imom Muhammad. Mana bu uy vaqf madrasaga degandan keyin albatta bitta odamni chaqirib, siz endi nozirsiz, shunga xo'jayinsiz, men mana buni vaqf qildim desa, undan keyin mulkidan chiqadi deydi. Abu Muhammad rahimahulloh shunday deydi. Lekin Abu Yusuflar tamom, men vaqf dedi, vaqf bo'lib ketdi, sadaqa o'zi, tamom. Endi vaqf mavquf, vaqf qilingan kishining mulkiga kiradimi? Vaqfni mulkidan chiqqandan keyin vaqf qilgan odamning mulkidan chiqib
vakıf kılıngan adam, vakıf kılıcı adam vakıf dedi, çıkıp gitti. Vakıf kılıngan adamın mülkiye kiredi mi? İzâ sahhel vakfu alel ihtilâfi lezî zekârnâ, haraca min mülkül vakıf, velem yedkû fî mülkül mevkûf aleyh. Biz hazır ki ihtilaflarını ettik ki, Ebu Hanife ettiler ki, kazı hüküm çıkarsa, bu oldu vakıf kabul kılındı, bir kin çıkarttı. Ebu Yusuf vakıf dedi mi? Tamam vakıf okuy. Muhammed ayı yaptılar ki, bir kişiye tayinden bana vakıf siz karab durasın yani dese, onda mülkünden çıkan olar dedi. Hop, kulaka, uşunaka meseleler hepsi bu oldu. Şimdi vakıf kılıcının mülkünden çıkıp, vakıf kılınan adamlar da mülküye girerdi mi? Yok, kırmaydı. Mesela bana bu madrasa talebelerine vakıf dedi. Vakıf dediğin yani talebeler hepsi mülkü, uşanı satışıya mümkün, kohlayan dersesine kılışı mümkün mü? Yok. Ondan faydalanışı mümkün, halas. Lekin bu uşa madrasa vakıf hesabıda bu kalırdı. Allah için sadakaya bu kalırdı. Uşan için vakıf kalınan adamların hükümüne girmeydi. Hal li tamamul vakf şartun inde ulemayn silasi. Üçte alimlerimizin nezdinde vakfın tola buluşu için şart var mı? Ha. Ebu Hanife Muhammed rahimehullah vakf tola vakf hesablanmaydı ta ki onun ahirasını ili cihatin la tanqati abadan. Hiç üzülmeydiğin tarafına bağlamasa. Mesela etse ki, bana bu imara, bana bu üy, Özbekistan'dan gelen hacılarına vakıf dedi. Hap Özbekistan hacılar kemiğe kalsa için. Kim? Eğer kemiğe kalsa, kembağallarına vakıf dese, bu dedi. Yok ama sen bir şehirde ettik ki, Namangan'dan gelen hacılarına, Namangan'dan kemiğe kalsa için, bu tohtap kaladı ki. Uşan için miskinlerge, yok başka, atrafdakilerge, yok. Kullas tohtamazdı gerek de. Uşana kadar şartı buluştu gerek de. Ve şunu Ebu Hanife tilde eğitişti gerek de beytadına. Şunlar mı? Ebu Yusuf rahimahullah etken eken, izne semme fihi cihaten tankatio ceza izan. Eğer bir tarafını eğitse, bir nersanı, bu üzüledigen taraf olsa, caiz oladı, ondan ki, fakirlerge ötüp getirdi, eğer isimlemegen bu saham. Etti ki, bana bu imaram Özbekistan'dan kirledigen talebelerge vakıf dedi. Talebeler kime? Uyturup diyor. Ebu Yusuf etediler ki, eğer Özbekistan talebeler kimesi, demek başka fakir talebeler de koyuyordu. Çünkü vakıf degen Allah için faydalanış gerek. Ulan faydalanması beraber bir kişidir, faydalanışlı gerek. Ma hükmün vakful müşah. Şeriklik nersen de vakıf kısa buladı mı? İki adam bir şeriklikte bir yerde aldı. Bitti şerikim ya şunu vakıf kaldım özüm nesifen dedi. Ebu Yusuf da caiz eken. Muhammed rahimahullah caiz mez degen eken. Demek ki caiz mez ise bu dedi zararan bu kalışı mümkün. Mesela dedi yerde bu mescid kursa onun yanından ki bu atkana kursa. Hidi gelip turadı, neme buladı, zarar buladı, bunge dedi. Üçün için caiz mez dedi. Lekin Ebu Yusuf'ta caiz eken. Hop, akar, köçmez mülkünü vakıf kılsa buladı mı? Mesela yer, üy, yay, ha vakıf kılsa buladı. Köçe degen, özgür edigen derselerde vakıf kılsa ki, onun hükmünü mü? Ebu Hanife rahimahullah, la yecudu vakfu ma yunkal ve yuhavun. Köçe degen derseyi, özgür edigen derselerde vakıf kılıp bulmaydı degen eken. Lekin Ebu Yusuf rahimahullah dediler ki, idâ vakafa bay'aten bir yerini vakıf kılsa, keyin yerning sigirini ham, ishchilarini ham, qullarini ham vaqf desa, akara degani ishchilari, qullari joiz degan ekanlar. Ha, qullar, ya'ni yer, yerdagi ishlaydigan qullar, ular o'lguncha vaqf bo'lib qolaveradi. Lekin u qulni sota olmaydi. O'sha sigirlar dedi, sigirda, ya'ni asbob, hozirgi kunda sigir bo'lmasa, traktorlar masalan vaqf bo'lib qolaveradi. Muhammad rahimahulloh aytgan ekanlarki, Kura degani ot, urushga ishlatiladigan otlar, urush uchun ishlatiladigan otlar yoki urush qullarini Alloh yo'lda vaqf qilsa bo'ladi. Xullas, bu Abu Hanifa bularni nimaga ko'cha degan, o'zgaradigan desa, bular tez tugab qoladi, shuning uchun bo'lmaydi degan ekan. Lekin u jumhur ulamolar shart emas degan. Chunki Xolid ibn Valid roziyallohu anhu vafot etgan vaqtlarida otlarini ham, qurollarini ham vaqf qilib tashlagan ekanlar. Men o'lsam, shuni Alloh yo'liga ishlatasizlar to o'sha narsa tugab ketguncha. Endi o'zining uyi edi, uyidan bir madrasa ochdi deylik. Keyin bitta chekkasida oshxona qurdi, u ham vaqf dedi. Madrasa ham, oshxonasi ham, hamma to'g'ri vaqf dedi.
u vaqf bo'lib qoladi, uni sotolmaydi, nima qilolmaydi. Agar vaqf keyin ishlatilmasa-chi, masalan mahallani hammasini buzadi, masjidlar vaqf o'zi aslida. Masjidlar ham buziladi. Ishlatilmasa-chi desa, unda buzib tashlab va o'shani pulini olib boshqa joyga nima vaqf ochadi. Masalan boshqa joyga masjid qiladi yo boshqa joyga madrasa qiladi shuni. Ma hukmu bay'ul waqf va tamliku va taqsimu. Vaqfni sotish, sotishni hukmi yoki o'ziga mulk qilib olish yoki taqsimlab bolalarga taqsimlab berish bo'ladimi? Yo'q, vaqfni sotishlik mumkin emas, mulk qilib olishlik ham mumkin emas, ammo taqsimi esa fayasihu fil musha, sherikli narsalarda bo'lsa taqsimlab beradi agar sherigi qismatni talab qilsa. Masalan, ikkita sherikli bo'lib yer olgan bo'lsa, mana yerni yarmasi vaqf deganda o'shanda taqsimlab bersa bo'ladi Abu Yusuf rahimahullohdan. Chunki Abu Yusuf o'sha sheriklik yerni ham vaqf qilsa bo'ladi deganlar. Xullas, bolalarga mulk qilib taqsimlab berish mumkin emas ekan. Mata yazulu mulkul waqf anil waqati idza bana masjidan. Agar bir yerda masjid qurgan bo'lsa, vaqf qiluvchining mulki qachon ketadi? Yana bir yerda berdi, men vaqfdada bunga masjid qilasiz dedi. Masjid vaqf bo'lib qoldi. Hatto yafruzu mulki bi tariqihi va ya'dana linnas. Qachon uni mulki ketadi desa, uni mulki ketmaydi, hatto o'sha yerni alohida mulkidan ajratib chiqarib, keyin o'sha yerga masalan masjidga yo'llar qilib, odamlarni namoz o'qishlikka ruxsat beradigan bo'lsa. Bir odam uyidan bitta joyini masjid qilib berdi masalan. Qachon o'sha mulkidan chiqqan bo'ladi, yerlarni alohida qilib, namozxonalar qilib, odamlarga o'qib beringlar desa bo'ladi. Mana shu paytda bitta odam kelib namoz o'qigan bo'lsa ham Abu Hanifa rahimahullohdan, Muhammad rahimahullohdan bu mulkidan chiqib ketdi, vaqf bo'lib qoldi dedi. Abu Yusuf rahimahulloh aytadilarki, o'sha men masjid qildim mana bu yerda deyishi bilan vaqfga aylanib qoladi dedi. Tushundingizmi? Hovlisini chekkasidan bitta masjid qurdi masalan. Mana vaqf demadi, men mana shuni masjid qildim dedi. Odamlarga kelinglar, namoz o'qiyveringlar dedi. Unda nima? Vaqf bo'lib qoladi. Xo'p, suv chiqaradiganlarning hukmi nima? Yoki xon, ya'ni u xon degani ribot, maqbara. Haligi yo'llarda suv qo'yib qo'yarkan. Hozir bu yerda barrotlar bor, vaqf qilib qo'yadi. Oldingi paytlarda ham suvlar qo'yishgan. Yoki bo'lmasa musofirlar uchun bekatlar qo'yilgan, masalan, tushib dam olib nima qiladigan joylar. Yoki bo'lmasa ribot deydi, musofirlar bir shariga kelsa yotadigan yotoqxona, bepul nima joylar, vaqf joylar. O'shalarni qurgan bo'lsa, uni yoki bir kishi yerini qabristonga berdi, qabriston ham u vaqfga kiradi. Bunda Abu Hanifa rahimahullohda uning mulki ketmaydi to'yiki o'shanga hokim hukm chiqargancha. Qozi hukm chiqarsa, keyin u vaqfga o'tadi degan ekanlar. Abu Yusuf rahimahulloh mana shunaqa narsalarni qilgan bo'lsa, gapirishi bilan mulkidan chiqib ketadi, vaqfga aylanadi. Muhammad rahimahulloh aytadilarki, o'sha suvdan odamlar suv chiqarib qo'ygan edi, ichishi bilan yoki odamlar uylariga suv olib borishi bilan vaqfga aylanadi, yoki o'sha ribotlarda turishi bilan nima vaqfga aylanadi. Qabriston bo'lsa, odam qo'yishi bilan vaqfga aylanib qoladi. Tushundingizmi? Yer hovlisini bir joyda berdida, qabriston qilinglar dedi. Bitta odamni ko'mish bilan o'sha qabriston vaqf bo'lib qolaveradi. Agar vaqfning g'allasi foydasi bo'lsa, qanday uni mutavallisi, noziri uni qanday ishlatadi? Birinchisi, vaqfdan agar foyda keladigan bo'lsa, birinchi vaqf imorasini tuzatishlik kerak. Buni vaqf agar shart qilgan bo'lsa, qilmasin farqi yo'q. Tushundingizmi? Aytdiki, masalan, vaqflar har xil bo'ladi-da. Ba'zilar bor, mana shu imorani o'zi vaqf deydi. Mana shu gastinsani o'zi vaqf deydi, bepul turg'izish kerak. Ba'zilar bor aytadiki, yo'q, gastinsani o'zi vaqf emas, buning puli vaqf deydi. Makkadagi soatni ko'rganmisizlar? O'shani puli vaqf deydi, o'zi emas ekan. Agar Makkadagi soatni o'zi puli vaqf bo'lsa, pul foyda oldi. Birinchi nima qiladi? Birinchi o'sha vaqfning kamchiligiga sarflaydi. Undan keyin undan oshig'ini boshqa narsaga sarflaydi. Chunki o'zini kamchiligiga sarflamaydigan bo'lsa, u sekin-sekin yo'qolib ketadi. Hatto vaqf qiluvchi odam shart qilmagan bo'lsa ham. Mana nima uchun Makka Madinalarda vaqflar yo'qolib ketyapti desa, o'shani bitta shayx aytib o'tdikilarki,
sababi o'sha vaqf qiluvchi odamlar nima qilmagan ekanda shu vaqf deb ketgan ekan, hammasi vaqf degan ekan. O'shani hammasini vaqf demaslik kerak deydi. Masalan, shartni qo'yganda 70% vaqf yoki 60% vaqf va buni masalan 30% nozirning foydasiga, munchasi bunga deb aytishdi deganda. Keyin ishchilarga oylik chiqaradi. Mana masalan, hozir bitta vaqf bor, shahovat qo'llarida ham vaqf bor, 3-4 ta. O'sha imoraning bittasi vaqf, 2-3 tasini esa ijarga berib qo'ygan. Undan chiqqan pulni mana bu vaqfga sarflanadi. Yoki o'zining kamchiliklariga sarflanadi. Shuning uchun davom etib ketaveradi. Hozirgi vaqflar qarovsiz qolib ketganligining sababi chunki shartda aytilmaganda shu narsa. Keyin endi odam kelsa qo'yamiz, bo'lmasa yo'q deydi, turibdi mana robotlar mana turibdi. Yo'q, Namangan vaqflari bor, haramdan ancha uzoq, ko'pchilik bilmaydi. Biz bir marta bordik, qarovsiz shunday qolib ketgan. Juda xarob. Chunki o'sha shartlarni qo'ymaganda. Lekin Makkada ana Buston degan vaqf bor. U yerlar buzilib ketgan endi. U soatlar tushdi-ku uning joyiga. Oldin boradi. Men borib ko'rganman o'shani. O'shani egasi aytdi. Nozirga aytgan ekanki, bu imorani shartida shu bo'lgan ekanki, mana bu imora andijonliklarga yo o'zbekistonliklarga vaqf. Ular bepul turadi. Agar ular kelmasa, boshqa odamlarga pulga qo'yasizlar degan. Pulga qo'ygandan keyin uning puli vaqf bo'ladi-da. O'sha tushgan daromadning 15% nozirga deb aytilgan ekan. Shart. Xo'p, endi qarang. O'sha paytda men esnayman o'sha narsalarda, haqiqatan O'zbekistondan kelganlarni qo'yardi. Hatto biz ham o'sha yerda turganmiz. Qo'ygan edi. Keyin ko'pincha u paytda hozirlar kelmasdi-da. U keyin Indoneziya boshqalarini qo'yib, u pul qiladi. O'shani pulidan 9 ta vaqf qurgan ekan. Nozirda gap katta ekan. O'sha nozir 9 ta vaqf qurgan ekan. U 10 etaj, 9 etajlik vaqflardan. Endi o'ylab qarang, bitta vaqf imoratning 15% o'ziga keladigan bo'lsa, 9 tasidan qancha keladi? Yana ko'p keladi. O'shaning uchun o'sha odamning nimasi andijonlik kishini vaqrosa ko'payib ketgan edi deydi. O'shanaqa shartlar qo'yishli kerak ekanda, o'shanda keyin yuradi-da. Buni hammasi vaqf deydigan bo'lsangiz, uni xarajatini kim ko'taradi keyin? لو جعل الوقف دارا للسكنه بر وقف قلوچ odam bir hovlini yashashga vaqf qildi. Keyin uni kim obod qiladi? Kim uni tuzatadi? Imorat va islohu alaman lahu sukna. Va u imorani hovlini tuzatish, isloh qilish kim yashayotgan bo'lsa, o'shalarning bo'yniga bo'ladi. Ayni mutanamin zalik, haligi yashayotganlar unamasa, yo'q desa, yoki bo'lsam yashayotgan odamlar kambag'al bo'lsa, pulimiz yo'q, o'zi kambag'almiz, qanday tuzatamiz deydi buni kamchiligini. Shu paytda qozi u hovlini ijarga berib yuboradi. Va o'shani ijarda puli bilan uni obod qiladi, chiqimlari, buzilgan joylarini tuzatadi. Keyin obod bo'lgandan keyin yana o'sha turadigan kishilarga, kambag'allarga qaytarib beradi. Tushunarli bo'ldimi? Masalan, deydiki, vaqf buzilyapti, chiqimlar bo'lyapti, hech kim ko'tarmayapti, svetlari ko'payib ketgan. Ya bu vaqf bepul turishimiz kerak, svetni ham to'lamaydi, buzilgan bo'lsa tuzatmaydi, nima qilmaydi. Keyin shunaqa xarob bo'lib ketyaptimi? Hozir endi o'sha vaqf yo'qolib ketmasligi uchun hammasini chiqaradi-da, ijarga qo'yadi odamlarni. Uning kirasini o'shalardan hammasini tuzatadi. Tuzatib zo'r qilib qo'ygandan keyin, hali ijarda turganlardan chiqazib, yana kambag'allarni kirgizib vaqf qo'yadi. Chunki vaqfni saqlab qolishlik kerak-da. Hadamat ad-darul mawqufa, fimada yafalu bi anqadiha? Vaqf qilingan hovli buzilib ketdi. Endi buzilgandan qolgan haligi nimalari qanday? O'sha buzilgandan qolgan nimalari nima bo'ladi desa, ala yaqsimuha bayna mustahiqil vaqf. Vaqfda haqli bo'lgan odamlarga taqsimlab bermaydi. Uy buzildi masalan, eshigi bor, derazasi bor, uy anjomlari bor, boshqalari bor. O'sha vaqfda turgan odamlarga sizlarga deb taqsimlab olsa bo'lmaydimi? Yo'q, hokim qozi buni buzilgan narsalarini, vaqf imoratidagi buzilgan narsalarini muhtoj bo'lsa vaqf imoratiga sarflaydi, boshqa bir vaqfga. Agarda unga boshqa imorat bo'lmasa, undan behojat bo'lsa, hokim qozi uni ushlab turadi, to'yiki boshqa yana imorat qilish uchun, obod qilish uchun muhtoj bo'ladigan narsaga deb ushlab turadi. Joy chiqquncha yoki sarflaydi-da pulni ushlab turadi. Wala yajuzu ayaqsima bayna
mustahiqqil vaqf, vaqfga haqli bo'lgan odamlarga uni taqsimlashligi joiz emas. Ya'ni sizlar kambag'alsizlar, mayli bu buzildi, endi buni eshik derazalarini sizlar olib ketaveringlar demang ekanda. Bir kishi bir vaqf qildida, keyin g'allasini foydasini o'zi yiqilsa. Yoki bo'lmasa buni boshqarishni o'zi yiqilsa, hukmi nima? Bu joizdir Abu Yusuf va rahimahullohdan. Muhammad rahimahulloh joiz emas degan ekanlar. Chunki joiz degani bu masalan men shuni vaqf qildim, bunchasidan men foydalanaman desa bo'laveradi. Yoki bo'lmasa men mana shu imoramni vaqf qildim bolalarga deydi. Nimaga desa chunki uyni sotib olsa, merosli bo'laman deb uyni sotib oladigan bo'lsa, ko'chada qolib ketadi bolalarim. O'shaning uchun aytadiki, men bu deydi imorani o'zim bolalarimga vaqf qildim degan. O'zim avlodim deydi. Agar nima bo'lsa, keyin avloddan avlodga, avloddan avlodga ketadi. Keyin hech kim sotolmaydi. Qaranglar, nima o'zi nima e'tibor bergan bo'lsanglar, ba'zi bir imoralarga vaqf falonchiningki deb qo'yadi-ku. O'sha avlodga ekanda to'yiga sotilmasin, bolalarim ko'chada qolib ketmasin deb qo'yishdi. Avlodni nega farzandlar qoldi? Yo, agarda menim zurriyotim desa, qiz o'g'il kirib ketar ekan. Zurriyotim desa. Ammo lekin aytsaki, menim o'g'illarim desa, faqat o'g'li o'g'lining o'g'li ketib ketadi. Ha. Ha, abina desa. O'g'li o'g'lidan keyin o'g'li. Zubayr ibn Avvom roziyallohu anhu yerlarini vaqf qilgan ekan, men bolalarimga degan ekan va yana qizlarimdan qaytib kelganlarga ham degan ekanlar. To yerga chiqib ketguncha. Birortasi qaytib kelsa, o'sha yerda bemalol turaveradi. O sahobalarning hayotiga qarasangiz, puli bor sahobalar albatta vaqf qilgan ekan. Nimanidir vaqf qilib ketgan. Vaqf degandan keyin uni muddati bo'lmaydi. Agar 50 yil degandan keyin u ijaraga o'xshashmasdan vaqf dedingiz, tamam ketdi. Agar u narsa o'zi siz aytayotgan kishilar foydalanmasa, boshqa kishilar foydalanishga to'g'ri. Yo ko'nsa buzilsa, yo bir narsa bo'lsa, uni ijaraga qo'yib, uni tuzatib bir narsa qilib, keyin yana vaqfga davom ettiradi. Masjid vaqf bo'lsa masalan, uni buzdimi, buzgandan keyin uni davlat pulini beradimi, u pulni olib turib boshqa joyga masjid quradi masalan. Shunaqa. Kitobul laqit. Laqit degan tashlandi bola, bir narsa tashlab ketgan, uni bitta kishi topib oldi. Laqit nima degani? Bir chaqaloq, o'g'il bo'lsin yo qiz bo'lsin, u shu tashlangan holatda topildi. Uni topib olgan odam nima qiladi? Yalqatuhu ay yahmiluhu min mawdi'i. Topib olgan odam o'sha chaqaloqni o'z joyidan ko'taradi, toyki zoya bo'lib ketmasin deb. Hech kim qaramasa u o'lib qoladi-da. O'lib qolmasin deb oladi. Va yakun mahfudan min al-halak. Shu kishi olishi bilan uni o'limdan, halokatdan saqlangan bo'ladi-da. Buni laqit deb aytiladi, chunki buni iltaqada u odam qo'liga olganligi uchun. Tashlandiq nimani? Bolani chaqaloqni laqit deb aytiladi. Agarda idaltaqatahu allazi ra'ahu may yunfiqu alayhi. Bir odam o'sha chaqaloqni ko'rdi-da oldi. Endi u chaqaloqning nima chiqimi kimga bo'ladi? Kim to'laydi? Buni nafaqasi baytul moldan bo'ladi. Ya'ni Umar ibn Xattob roziyallohu anhu davrida bitta kishi o'sha chaqaloqni topib olgan ekanda, Umar ibn Xattob roziyallohu anhu ga kelganda, aytarkan topib oldim desa, keyin aytadilarki, Umar roziyallohu anhu ehtiyotan deydi, sen bir nima qilgan emasmisan deydi. Ya'ni masalan, o'zi laqitlar aslida nima bilan bo'ladi? Bo'ladi zino bilan. Odatan shu bo'ladi. Chunki hech qachon birorta ota-ona o'z bolasini tashlab ketmaydi ko'chaga. Keyin sen bir ishni qilib qo'yib turib deydi, shunday qilayotgan bo'lmagan desa, keyin boshqalar aytadi, "Yo, bu odam ishonchli odam" deydi. Keyin bo'lmasam deydi, u bolani olib tarbiyalab baytul moldan bo'ladi nafaqasi. Bolaga baytul moldan davlat pul berib turadi. Iltaqatahu rajulun halli rajul akhar ayakhuda minhu. Bitta odam o'sha bolani nima qildi? Topib oldi. Boshqa odam olsa bo'ladimi uni? Masalan, topib olgan odam boshqa olib, boshqa odam, "Yo, men boqaman" deb olsa bo'ladimi? Yo, mumkin bo'lmaydi. Chunki u topib olgan odamniki bo'ladi. Fayna da'muddayn annahu ibnu hal yuqbalu qawluhu. Endi bitta odam bu mening o'g'lim edi deb da'vo qiladigan bo'lsa, so'zi qabul qilinadimi? Ha, bunda so'zi qabul qilinadi qasami bilan. Bir chaqaloqni topib oldi, boshqa odam ketdi, bu mening o'g'lim edi dedi, da'vo qildi. Qasam ichdimi, beradimi? Ikkita kishi keldi. Ikkovlari ham da'vo qilyaptiki, bu o'g'li deb. Qaysilarga hukm qilinadi? Agar ikkovlardan bittasi u bolani chaqaloqdagi jasadidagi bir alomatni sifatlab bersa, u haqli bo'ladi. Va illam yasif ahaduhuma alamatan fa huwa ibnuhuma.
agar ikkovlari ham da'vo qilyapti, lekin alomatni sifatlamasa ikkovni ham o'g'li hisoblagan bo'lasiz. Ikkovni o'g'li ham deb aytiladi. Walau sabaqa da'vatu ahadihima fa huwa ibnuhu. Lekin agar birinchi da'vo qilgan bo'lsa, o'shaniki bo'ladi. Ikkitasi ham o'g'lim deyapti. Lekin qaysi birinchi kelgan bo'lsa, o'shaniki bo'ladi. O'g'lim deb da'vo qilib kelgan. Ikkovi teng kelgan bo'lsa, ikkovniki bo'ladi. Bir bola musulmonlar shaharlardan bitta shaharda topilib qoldi, chaqaloq. Yoki ba'zi bir qishloqlarda. Keyin zimmiy odam, nasroniy yahudiy odam o'g'lim deb da'vo qilsa, uni nasabi sobit bo'ladimi? O'sha zimmiyni yo nasroniyni yahudiyni o'g'li deb aytiladimi? Nasabi sobit bo'ladi, lekin bu tashlandiq bolaga islom hukm beriladi, chunki islom hovlisida topilganligi uchun. Ya'ni nasroniy bo'lib olsa ham, lekin bola albatta musulmon bo'lishi kerak, xatna qilinadi, unga islom ta'lim beriladi, bu musulmon deydi. Chunki musulmonlar shaharda topildi. Agar bola ahli zimmalarning qishloqlarida topilgan bo'lsa-chi, yoki yahudiylarning ibodatxonasining ichida topildi, yoki nasroniylarning cherkovlarida topildi, buni hukmi nima bo'ladi? Bu suratda zimmiyni hukmida bo'ladi. Chunki demak, buni o'sha nasroniy odam tashlab ketgan ekan, yoki yahudiy odam tashlab ketgan ekan deydi. Musulmon odam bo'lganda masjidlarga qo'yib ketadi, shunaqa joylarga qoldirilgan bo'ladi. Agar bitta odam da'vo qilsa-ki, bu tashlandiq bola uning quli yoki cho'risi desa qabul qilinadimi? Yo, qabul qilinmaydi, balki u ozod hisoblanadi. Ya'ni bu tashlandiq menim cho'rimning bolasi edi, bu ham mening cho'rim bo'ladi desa qabul qilinmaydi. Yoki qulimning bolasi, bu ham qul bo'ladi desa qabul qilinmaydi. Chunki bu hur bo'ladi. Agar qul da'vo qilsa-ki, o'g'li deb qul qabul qilinadimi da'vosi? So'zi qabul qilinadi, qulni o'g'li deyiladi. Lekin bu tashlandiq bola baribir hur bo'ladi, qul bo'lmaydi. Tushundingizmi? O'sha tashlandiq bola bilan mol pul bog'lab qo'yilgan bo'lsa, bu pul kimniki bo'ladi? Masalan, tashlandiq bolani qo'yadi-da, keyin o'shaning ichiga pulni ham solib qo'yadi. Kim olsa shu nima qilsin. U pul o'sha tashlandiq bolanikida bo'ladi, chunki uning qo'lida hisoblangan bo'ladi va u mulk ahliga aylangan bo'ladi. Ya'ni kim topib olgan bo'lsa, o'sha pulni o'sha bolaga sarflaydi, pampersiga, ovqatiga, sutiga, boshqasiga masalan. Rajulun iltaqata laqitan, summa arada yuzawijahu aw yatasarrafu fi malihi, hal lahu bidalik? Bir odam bir tashlandiq bolani topib oldi. So'ngra uni uylantirishni xohladi yoki uning moliga tasarruf qilishni xohladi. Shu mumkinmi? Yo'q. Topib olgan odam uni uylantirish joiz emas, yoki molini ishlatish joiz emas, lekin unga nafaqa qilishlik haqqi bor o'zining molidan va zarurat bo'lgan narsani sotib oladi, ovqat, kiyim, shunaqa narsalarni. Ya'ni o'shani puli bo'lsa, pulini ishlatmadida uylanganda ishlataman desa, masalan, bo'lmaydi. Yo'q, hozir zarurat nima bo'lsa, o'shanga ishlatadi. Keyinchalik agar katta bo'ladigan bo'lsa, uylantirishlik mumkin. O'zi asli o'g'il bolani uylantirish otaning haqqimi, haqqi emasmi? Vojibmi, vojib emasmi? Vojib emas. Chunki o'zi pul ham topib nima qilaveradi. Lekin ammo kichkina bolani boqish, kiyintirish, ovqat berish bu vojib. O'shaning uchun vojibga sarflanadi. Lekin boy bo'lsa uylantirgani yaxshi. Qizlarniki lekin vojib, chunki u qiz ota-onaning qo'lida omonat. Agar bitta odam tashlandiq bolaga bir narsani hiba qilib bersa, kim oladi uni? O'sha tashlandiq bolani topib olgan odam uni oladi, shunga sarflaydi. Topib olgan odam tashlandiq bolani bir sinoatga, bir narsani o'rgatishga qo'ysa yoki bir ishni qilishga ijaraga bersa bo'ladimi? Bu joiz. Chunki u yana o'zini boshqarish kerakda endi. Bir narsalarni o'rgatishligi joiz. Endi luqatani hukmi nima? Luqata degan bir narsadan tushib, birovdan tushib qolgan narsani aytiladi. Luqata bu bir joyda tushib qolgan mol. Buni luqata deb aytiladi. Kim uni ko'rsa, o'shani olishlikka shoshiladi, ya'ni oladi. O'shaning uchun olganligi uchun luqata deb aytiladi. Agar bir molni topib ko'rsa, uni olishlik joizmi? Agar javob, agar o'sha molni olmasa, pulni olmasa, zoyib bo'lib ketishdan qo'rqsa, uni olishlik vojib bo'ladi. Agar ammo o'sha zoyib bo'lib yo'qolib ketishdan qo'rqmasa, olishlik vojib bo'lmaydi. Masalan, ba'zi bir narsalar bo'ladi,
o'shani olmasangiz o'zi egasi kelib turib o'sha yerdan istab topib ketadi. Unda olmaysiz. Lekin olsangiz egasi kelmaydigan deb aytsa olishingiz mumkin. Tushunarmi? Masalan masjidda bitta odamni telefoni qolib ketgan ekan. Olasizmi, olmaysizmi? Egasiga topshirsangiz bo'ladi, yo'q bo'lmasa olmasangiz egasi o'zi hozir kelib qolishi mumkin. O'sha yerda telefon qolib ketdi deb keladi masalan. Shunaqa holat bo'lsa olmaysiz. Idal taqata, lekin oldi. Va illam yaqif al-dayo lam yajib al-iltiqat. Agarda zoya bo'lishdan qo'rqmasa, ya'ni yo'qolib ketishdan qo'rqmasa, olishlik vojib emas. Lekin joiz olsa, joiz. Agar olgandan keyin guvoh qilishlik kerakki, o'zini olganligini, to'g'ri saqlash. Ne palonchining telefon qolib ketgan ekan, menda aytib qo'yinglar deydi masalan. Va egasiga qaytarib beradi. Va vayn axadaha, agar o'sha yo'qolgan narsani bu olgan bo'lsa, qo'lida omonat bo'lib turadi. Demak, mabodo yo'qolib qolsa to'lamaydi, chunki omonat shuni olgan. Agar u odam birovning narsasi yo'qolganida oldi, unga nima vojib bo'ladi? Yo'qolgan narsa 10 tangadan oz narsa bo'lsa, bir necha kun ishlatadi. Ya'ni 10 tangaga yetmaydigan arzimas narsa bo'lsa, bir necha kun odamlarga e'lon qilib yuradi. Kimni nimasi yo'qolgan, puli, men pul topib oldim, deydi. Pul oz bo'lsa, bir necha kun. Agar 10 tangadan ko'p bo'lsa, shuncha 10 tanga uni ko'p bo'lsa, 1 yil odamlarga e'lon qilishlik kerak. Agar egasi kelib qolsa, beradi. Kelmasa, sadaqa qilib yuboradi. Endi sadaqa qilgandan keyin egasi topilib qolsa nima qiladi? Ana javob unda ixtiyorlida. Agar xolasa sadaqani o'tkazadi, sadaqa qilib o'rganmaydi. Agar xolasa o'sha olgan narsasini, topib olgan narsani pulini to'laydi, sadaqa unga qoladi. Aytadi-da men uni sadaqa qilganman deydi. Agar xolasang sadaqa qilganim sening nomingdan sadaqa bo'ladi deydi. Yo'q, menga puli kerak, o'shani berasiz desa, beradi, sadaqa qilgani o'zining nomidan bo'lib qoladi. Xo'p, qo'y, sigir, tuyani olish joizmi? Bir odamning qo'yi yo'qolib uyiga kelib qoldi sizning uyingizga, yo sigiri, yo tuyasi. Olsa bo'ladimi? Olsa joiz. Egasi kelganda beradi. Bir hayvonni nima yo'qolgan ekan, olib uyda boqib yuribdi. Unga o'zidan agar nafaqa qilsa, ha, o't berdi, masalan, ovqat berdi. Bu ovqatni pulini kim to'laydi? Hayvonga ancha yemim ketib qoladi endi. Agarda hokimdan ruxsatsiz, ya'ni qozining hukmisiz agar unga ovqat bergan bo'lsa, ya'ni hokim ruxsat bermasa ham, bu sadaqa qiluvchi bo'ladi. Egasidan pulni ber deb to'latib olmaydi. Ammo qozining izni bilan, ruxsati bilan bergan bo'lsa, bu qarz bo'lib turadi. Egasi kelganda men shuncha kunjara berdim yoki shuncha ovqat berdim, pulni bering deydi. Bir hayvonni oldi, masalan topib oldi keyin. Keyin unga nafaqa qildi, ovqat berdi. Qarasa uning ovqati o'sha hayvonning narxidan ham ko'ra qimmat bo'lib ketadi ekan. Egasi keyincha men ovqat beraman dedi, masalan 1 yil beradigan bo'lsa, hisoblab qarasa 1 yillik ovqati u hayvonning pulidan qimmat ekan. Bunda nima qiladi? Shunda qozirga borib turib holatni tushuntiradi. Agar hayvondan manfaat keladigan bo'lsa, qozi uni ijaraga qo'yadi. Masalan, ot bo'lsa, qozi ijaraga beradi, otni nima minib, o'shandan chiqqan foydani otni o'ziga beraveradi. O'shandan ijaradan tushgan foydani unga nafaqa qilaveradi. Agar undan manfaat kelmaydigan bo'lsa, o'sha nafaqasi o'zining qiymatidan ham ko'p bo'lishdan qo'rqsa, sotadida o'sha molni pulini ushlab turadi. Agar egasi kelsa beradi. Va in kana al-asla al-infaq alayha adina fi dalik ajala nafaqata dayna ala manika. Agarda qozi ko'radi, o'shanga hayvonga ovqat berishlik to'g'ri yaxshiroq bo'lsa, shunga ruxsat beradi-da, ovqatini u kishi odam beraveradi, egasiga bu qarz bo'lib qolaveradi. Tushunarlimi? Qozi qaraydi-da, aytadiki, "Yo, buni ovqatni bu molni sotgandan ko'ra ovqatini berib turing, qachon egasi kelsa, egasidan pulni undirib olamiz." deydi. Qozi o'shanga qarab nima qiladi? "Ey, bu ovqatini beradigan bo'lsa, keyin o'zining narxidan ko'ra ko'proq bo'lib ketadi-ku ovqati. Undan ko'ra sotaylik-da, pulni ushlab turaylik, omonat bo'ladi. Egasi kelsa beramiz." deydi. O'zi qozi shuni holatini qaysi to'g'ri bo'lsa, o'shani qiladi. Egasi keldi. O'sha olgan odam qozining hukmi bilan nafaqa bergan bo'lsa,
Onu her yecüzü lehu eyyemne avmine hatta yakudun nafaka. Nafakasını birginçe kaytarıp duruşu caiz mi? Bir adamın malı yok oldu yani sigara. Bir de başka adamın uyudu bu neç gün bahtı. Yine bağıştan aldım bu sigara ben yiyeyim bir yapın da pası gitti. Mayıl veri veri yegesten onduramız dedi. İgesi kep kaldı sigara da hapı yetiş gerek. Kep ayı tepti ki yok ben bu sigara neç gün karadım bunca avukat verdim pulunu verdim. Şimdi pulunu vermesek mi vermemen de saklap duruşluğu mümkün mü? Ha caiz. Pulunu versen ki ya veremem de. Bir adam bitti narsa yok olgan narsani topib oldi. Keyin boshqa bir adam da'vo qilib keldiki, o'sha yok olgan narsaning egasi menman deb. O'sha topib olgan odam o'shaning da'vosiga qarab ishonib bersa bo'ladimi? Yo'q, bermaydi to dalil hujjat qoyim qilmasin. Ya'ni meniki deyish bilan berib qo'ymaydi. To o'zi dalil qilish kerak, haqiqatda meniki, sababi bunda, bunda, bunday deb aytish kerak. Agar da'vo qiluvchi odam dalil keltira olmasa, yoki alomatini aytib bera olmasa, hukmi nima bo'ladi? O'sha pul meniki edi dedi. Xo'p, mayli, nechta qanaqa pul edi dedi. Masalan, 1000 dollar desa, nechtasi 100 dollarlik, nechtasi 50 dollarlik, qanaqa nechtasi riyol, qanaqa dedi, aytib bera olmadi. Aytib bera olmagan paytda o'sha pulni topib olgan xohlasa o'shanga aytib berolmasa ham bersa halol. Lakinna la yajbur ala zalika fil qada, lekin qazo jihatdan unga majbur qilinmaydi. Yo'q, berishing kerak deyilmaydi, lekin berib qo'ygan bo'lsa ham zarari yo'q. Topib olgan odam luqatani pulni bir necha kun e'lon qildi yoki bir yil. Endi egasini topishdan umidi uzilgandan keyin shuni sadaqa qilmoqchi bo'lsa, kimga sadaqa qiladi? Uni faqirga sadaqa qiladi. Lekin boyga emas, boydan saqlanadi. Topib olgan odam o'shandan foydalanishligi halol emasmi? Topib olgan pul, telefon yoki bir narsa soatlaridan. Agar boy bo'lsa, foydalanishlik joiz emas. Ammo kambag'al bo'lsa, zarari yo'q, foydalanmaydi. Topib olgan odam sadaqa qilishni xohlaydi. Chunki boy. Keyin otasiga, onasiga, o'g'li, katta o'g'liga yo xotiniga sadaqa qilsa bo'ladimi? Chunki faqirdan. Joizmi? Ha, joiz. Endi o'zi boy bo'lgani uchun o'ziga mumkin emas, lekin bolasiga, boshqalar faqir bo'lsa bersa bo'ladi. Yana bu zakotni hukmidan tashqari ekanda, zakotni o'zining bolalariga berish mumkin emas-ku, chunki boqish farz. Lekin buni bersa bo'ladi. Hal farqu bayna luqatatil hal va luqatil haram. Makkada yo'qolgan narsani olgan bilan hil, Makkadan tashqarida yo'qolgan narsani olishdi. Hukmi bir xilmi yo bir xilmasmi desa, buni farqi yo'q, hukmi bir xil ekan masalan. Lekin nimada jumhurda unday emas. Makkada yo'qolgan narsani topib olishingiz mumkin emas. Oldingiz, tutildingiz, to egasini topmasangiz qutula olmaysiz. Agar olmasangiz siz gunohkor emassiz. O'sha ham yaxshi emas deydi. Chunki hozir bitta hojining masalan kishantagidan 100 dollar pul tushib qolgan bo'lsa, siz uni oldingizda borib maktabga topshirdingiz. U bechora hoji qayerdan biladi maktabni? Ha, ishtirof bo'lsa u o'zi gunohkor bo'ladi, lekin siz olmang. Olmaganingiz yaxshi. Olmaganingiz yaxshi. Xunsa kitobi. Xunsa degani erkak ayollarga bilinmagan kitob. Xunsa nima degani? Xunasa degani bir bola tug'ildi, uni erkaklik nimasi ham bor, ayolligi ham bor. O'shaning uchun qanday hukm qilinadi? Endi bu narsalar aslida shart emas. Hozir doktorga borsangiz o'zi ajratib beradi. Lekin oldingilarda qiyin bo'lgani uchun shunday degan. Agar o'sha Alloh saqlasin, chaqaloq tug'ildi, unda erkakligi ham bor, ayollik nimasi ham bor. Qanday bilamiz desa, agar erkaklik zakaradan siysa, u o'g'il bola bo'ladi. Agar farjidan bavul qilsa, demak qiz bola bo'ladi. Ekovdan ham siydik chiqsa-chi? Qanday qilinadi desa, keyin unda siydiga qaraydi. Qaysisi birinchi chiqqan bo'lsa, o'shanga nisbat beriladi. Bu yoki bo'lmasam ko'p qaysidan chiqqan bo'lsa, o'shanga nisbat beriladi degan ekan. Alloh saqlasin, ba'zi shunaqa bo'lib qoladi ekan. Abu Hanifa ko'pligiga e'tibor bor. Yo'q, qaysidan birinchi siydik chiqsa o'shanga degan ekan. Yana uning boshqa erkak ayolligini bilinadigan alomatlar bormi? Ha.
haligi xulosa balog'atga yetgandan keyin xulosa soqol chiqsa yoki ayollar bilan qo'shiladigan bo'lsa demak u erkak deyiladi. Agarda balog'atga yetgandan keyin xulosadan ko'krak ayollarning ko'kragidagi ko'kragi chiqsa yoki ko'krakdan sut chiqadigan bo'lsa hayz ko'rsa yo homilador bo'ladigan bo'lsa va masalan ayol kishiga qo'shiladigan bo'lsa unda ayol deyiladi. Agar bu alomatlar zohir bo'lmasa qanday hukm qilinadi desa uni erkak o'g'illiga nima hukm qilinmaydi bu xunsa mushkil deb aytiladi ishkollik xunasa deb. Lekin hozir kunda bu mushkil qolmadi deb aytadi ulamolar chunki doktorlar u hammasini aniqlab berar ekanda. Xo'p mayli xunasalar namozga hozir bo'lsa qaysi safda turadi? Shu erkak ayolligi aniq bo'lmagan xunasalar desa bu erkaklar bilan ayollarning safini o'rtasida turadi va yosh bolalar masalan birinchi erkaklar turadi keyin yosh bolalar turadi keyin xunasalar turadi keyin ayollar turadi. Mushkil aniq bo'lmagan xunasalar otani merosdan qanday oladi desa bu Abu Hanifada ayol deb hisoblanib ayollar merosi beriladi degan ekan. Masalan bir odamning o'g'li bir qizi bor bo'lsa mol ikkovlarning o'rtasi uch qismga bo'linadi. O'g'liga ikki qism, qizi bilan xonasiga bir qism beriladi deydi. Ha? Ehtiyot bo'lgan ekan. Abu Yusuf Muhammad rahimahulloh bunga erkak kishining merosining yarmisi beriladi xonasiga, keyin yana ayol kishining merosining yarmisi beriladi deb ham aytgan ekan. Ham erkakning nasibasining yarmisi, ham ayolning nasibasining yarmisi beriladi. 50% emasmi, 75% bo'ladi degan ekan. Abu Yusuf va Muhammad Shabiyning so'zlarini olgan, bunda endi sharhida ixtilof bor. Abu Yusuf aytgan ekanlarki, savol. O'sha sharhida ixtilof bo'lsa qanday bo'ladi desa, keyin qiyosda ham ixtilof qilishgan. Abu Yusuf aytgan ekan, molni 7 ulushga bo'linadi, o'g'il bilan xunasaning o'rtasida, keyin o'g'ilga 4 ulush, xunasiga 3 ulush deb aytgan ekan. Muhammad rahimahulloh molni ularning o'rtasida 12 qismga taqsimlab o'g'il bolaga 7, qiz bolaga 5 beriladi degan ekan. Xo'p, xunasani xatna qilmoqchi bo'lsa, kim xatna qiladi desa, mazhabda o'sha xunasani molidan bir cho'ri sotib olinadi-da, keyin o'sha cho'ri uni xatna qiladi. Agar xunasaning moli bo'lmasa, cho'ri sotib oladigan moli bo'lmasa-chi desa, unda imom unga cho'ri sotib oladi baytul moldan, xatna qilgandan keyin cho'rini yana sotib oladi va pulini baytul molga qaytaradi degan ekanlar. هذا والله أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد